Buxoro News kanali uchun Qaraqo'l tumanidagi Qaraqo'l bunyodkor paxtakor fermer xo'jaligida bugungi kunda 44 gektardan ortiq paxta maydoni bor. Chigit ekib albatta mana shu paxtalar chiqqan, lekin mana shu Qaraqo'l tumanida joylashgan fermer xo'jaligi borib Olot qo'shni Olot tumanidagi klaster bilan shartnoma tuzganligi uchun bugungi Faroz Xumo klasteri bilan dagor tuzganligi uchun bugun ushbu fermer rahbari Soyib Ochilovga turli xil taziqlar bo'lmoqda. Birinchi taziq mana kanalni buga kelgan arig'ni yopishi, mana 1,5 gektardan ortiq paxta qovjirab qolgani, yaqinda sug'orilgan paxta maydonini yana suv urib ketishi, arig'ni ko'milishi nechta suv urib ketib, mana shu paxta maydoni fermerga tegishli, mana shunday qovjirab, sarg'arib qolgan. Bu albatta o'z vaqtida ekilib, o'z vaqtida parvarish qilinishiga qaramasdan, mana shunday holatga, xo'sh, paxtalar, g'o'zalar orasida qurish holatlariga ham e'tibor bersangiz, ushbu video rolikda ko'rinib turibdi. Bu albatta shu fermerning ishchilarini qilgan mehnatini havoga sovurilishi deydi. Bunga albatta Qaraqo'l tumani rahbariyati, misol uchun qishloq xo'jaligi bo'limi, suv ta'minoti, qolaversa hokimni ham xabari bo'lsa kerak, chunki ular kelib ariqni bog'lab, qo'shni tumandan suv olib kelib ichish kerak bo'lsa, deyishi albatta noqonuniy, chunki prezidentimiz ta'kidlagandek, fermer o'zi yetishtirgan hosili xohlagan klasterga yoki xohlagan bozorga chiqarib, shartnoma asosida sotishi mumkin. Kim qimmat olsa, shu bilan shartnoma qilish huquqiga ega. Ming afsuski, Qaraqo'l tumani hokimiyati, qolaversa qishloq xo'jaligi tizimi bugun kunda Soyib Ochilovni ana shunday taziqlar bilan paxta maydonlarini suvga botirishga olib kelmoqdalar. Nima uchun bunday bo'ldi? Biz Soyib akan suhbatkada, Soyib aka shuni tushuntirib bering qani. Mening buning sababi endi ana shu boshqa klaster bilan shartnoma qilganim uchun. Boshqa klaster bilan shartnoma qilganim uchun mana hokim mo'uni, klaster mo'uni Turg'un Shokir hudud raisi Ergash ekskavator keltirib mana arig'imni oqib o'tirgan arig'i o'rtasidan ko'mdirib suvi hech qayerga sig'magandan keyin mana 1,5 gektar yerim suv bosib ketgan. Arig'dan toshib, abet paytida soat 1 da kelib hech kim yo'q paytda yetib ketganlar mana. Arig'dan toshib mana ko'rib o'tibsizlarmi paxtalarimni aholi qanaqa qurib so'lib boribdi. 7 kun bo'ldi, 7 kundan beri suv to'xtabdi. Shunchali suv ko'p kirganidan. Xo'sh, endi maqsadingiz, talabingiz nima? Maqsadim meni suvimni bersinlar. Olotda shartnoma qilgan bo'lsang, Olot tumani senga suv bersin. Bizlardan suv olmaysan deb ta'kid qilyaptilar menga. Ana suvimi 3 kun bo'ldi yopib qo'ydilar. 10 gektar yerim tayyor to'xtab, joy olingan, chel olingan, lekin suvsiz yotibdi. Qolganini suvladim. Xo'sh. Xulosa qilib aytganda, demak, siz xohlagan klaster bilan shartnoma qilib yetishtirgan hosilingizni yil oxirida o'shalar bilan hisob-kitob qilishingiz mumkin, lekin hozirgi kunda sizga ekishingiz uchun, chigit uchun, xo'sh, mana shu suv yetkazib berishda ham klaster ko'mak berish kerak, shuni emasmi? Hozir kim ko'mak beryapti? Hozir endi Parvoz Xumo. Siz ta'minlayapti, ha? O'g'il yoqilg'i bilan Parvoz Xumo ta'minlayapti. Ish haqlarim berdi. 8 oydan beri ish haqi bermagandim ishchilarga. Ular berdi. Qaraqo'l klasteri bilan nima uchun qilmadingiz shartnoma? Qaraqo'l klasteri men borganimda pechatinga olib kel, davernis olib kel. Ammo pechatim bo'lmasa, davernis qanday olaman? Menga berganda 45 kunda hujjating tayyor bo'ladi, pechating bo'ladi deb bergandilar. Bor ishlayversan, yoqilg'ini beradi davlat, qolganini o'z kuching bilan ishla. Men o'z kuchim bilan mana paxtani shuncha qildim. Yoqilg'isiz nimasiz. Lekin klaster to'g'ri, mana arg'larimni qozib berdi. Xo'sh, yerimni selka berdi, u nimasini berdi, chigitini berdi, tamom. Qolganini surdirishini o'zim boshqa fermer bilan gaplashib o'zim surdirdim. Mola baranalarini o'zim shaxsiy traktorim bilan urganman. Xo'sh, o'g'iti boshqa bir fermerga iltimos etib, undan daverni solib o'g'itini olganman. Yoqilg'ini ham xuddi shundoq, boshqa fermerdan iltimos qilib
davernisi olup daver onun davernisiga yoqil qolganman. Hozir siz menga shuni klaster yangi fermer deb yozib qo'yib, o'g'itim vaqtida, yoqilg'imi vaqtida berganda men olot bilan shartnoma qilmaydim, men o'zimizni klaster bilan shartnoma qilaydim. Hozir siz endi paxtani ham olotga topshirsiz, palon kilometrga olib borishingiz kerak. Ha, paxtani ham endi olota topshiraman. Menga olota bir borib kelganimcha Qarako'lga ikki borib kelaman. Menga ana shu ustunlari bordi bu Qarako'ling. Lekin shunaq qildilar, bo'lmadi. İlacı bulmadım. Mecburligimden olot bilan shartnoma qildim.